takdim et hadi. Ushbu film Bibliyada bayon etilgan rivoyatlarning ma'naviy va tarixiy mohiyatini badiiy mazmun bilan boyitgan holda o'zida aks ettiradi. Parvardigor Ibrohimga shunday dedi: Sen o'z mamlakatingni hamda padaring oilasini tark et. Va men senga ko'rsatgan mamlakat tomon yo'l ol. Ibtido 12-bob. Dunyoning yaratilishi. 1-qism. Xudo bizga yor. Bosh rollarda Martin Landau. Jacqueline Bisset. Билли Кэмпбелл, Эдди Си Брайн, Фред Уэллер. Шунингдек Алан Бейтс, Стивен Берков. Жеральдин Чаплин. Аманда Донахоу. Кристофер Ли. Арт Малик. Даяна Рик. Виктор Спинетти, Дэвид Трелфелл, Дэвид Уорнер. Бастакер Кен Торн. Тасвирчи Элмер Рагалли. Продюсер Пол Лоуэн. Ижрочи продюсерлер Дэвид Би Пикер ва кичик Роберт Халми. Сценарий муалефы Джон Голдсмит. Режиссер Кевин Коннор. Еч вақо юк. Yaqin Sharq miloddan taxminan 2000 yil burun. Bu sahroda suv yo'q. Bir kechaga yetarli suvimiz bor. Shu yerda tunaymiz. Ammo ki odamlarim ranjimoqda. Kuzatib tur, suvni barchaga barobar ulashsin. Xo'p bo'ladi. Meni odamlarim ham norozi. U to'g'ri aytibdi. Ularga ayt, gulxon yoqib taom pishirsinlar. Aytganlarini qil, Yelizar. Ey halkım mening. Quloq soling. Xudoning irodasi hammangizga ayon. Illo uning o'zi siz uchun sirdir. Sizlar faqat mana bu sanamlarnigina bilasizlar. Vale shu o'tirganingiz yerni kim yaratgan? Tog'i toshni, osmonni kim bunyod etgan? Shumi? Shu sapol bo'lagimi? Yo'q. Bularning barini Xudo yaratgan. Yakka yagona barhaq Xudo. Buning tarixini so'zlab beraymi? Ko'zlaringizni yuming. Azalda hech nima bo'lmagan. Zulmatdan boshqa.
Şunda Xudo yorug'lik bo'lsin dedi. Sonra Xudo yorug'likni qorong'ulikdan ajratdi. Yorug'likni kunduz, qorong'ulikni tun deb atadi. Bu birinchi kun edi. Ikkinchi kun Xudo suvlar o'rtasida ularni bir-biridan ajratuvchi gumbaz bo'lsin-ki, suvlarning bir qismi havo ustida, yana bir qismi havo ostida qolsin dedi. Xudo havoni osmon deb atadi. Üçüncü gün Xudo, osmon ostidagi suvlar bir yerga jam bo'lsin va quruqlik paydo bo'lsin dedi. Va shunday bo'ldi. Xudo quruqlikni yer deb atadi. Jamlangan suvlarni esa dengizlar deb atadi. Xudo ularning barini yaxshi ekanini ko'rdi. Shundan so'ng u yerda ko'katlar, boshoqli o'simliklar va mevali daraxtlar o'ssin dedi. 4-chi kun kelganda Xudo osmonda yoritqichlar bo'lsin. Ular yerga nur sochib tursin va kunni tundan ajratsin. Kunlaru yillarni aniqlash uchun xizmat qilsin dedi. Beshinchi kun Xudo suvni to'da-to'da jonivorlar to'ldirsin dedi. Xudo bul jonzotlarga duoyi xayr yo'lladi va o'zlaringdan ko'payib dengizlarni to'ldiringlar dedi. 6-chi kuni Xudo endi o'z suratimizga, o'zimizga o'xshagan odamni yaratamiz dedi. Va shunday bo'ldi. Xudo jamiki yaratganlariga qarab, hammasining juda yaxshi ekanini ko'rdi. Shunday qilib osmon bilan yer hamda ulardagi borliq mavjudot yaratilib bo'ldi. Xudovandi Karim yerdan tuproq oldi. Va undan inson zotini, ya'ni odamni yaratdi. So'ng Xudo odamning qovurg'asidan ayol zotini yaratdi. Shuning uchun ham erkaklar ota-onasini qoldirib, xotini bilan bir tan bo'lib yashaydi. Odam bu ayolini Havo deb atadi. Xudo sharqda bog'i Eramni barpo etdi va odam bilan Havoni shu boqqa kiritdi. Ular yalang'och edilar, vali bundan uyalmasdilar. Ushbu bog' o'rtasida bilim daraxti, ezgulik va yovuzlik bilimi daraxti o'sardi. Xudovand odamga dedi: sizlar bog'dagi barcha daraxt mevalarini yeyishingiz mumkin. Faqat bilim daraxtining mevasi bundan mustasno. Sizlarga uning mevasidan yeyish man etilgan. Agar ul mevadan tat ko'rsangiz, o'lasiz. Bog'dagi hayvonlar ichida eng ayyori ilon edi.
u havoni avray boshladi. Bilim daraxti mevasidan tatib ko'r. Qo'rqma, o'lmaysan. Aksincha ko'zing ochiladi. Va sen xudo kabi ezgulik bilan yovuzlik nimaligini biladigan bo'lasan. Hava meyveden deb ko'rdi. Va bir qismini odamga yedirdi. Shunda ikkovining ham ko'zlari ochildi. Ustlarida liboslari yo'qligini ko'rib, uyalib ketdilar va o'zlarini daraxt panasiga oldilar. Ammo Xudovandi Karimdan yashirinib bo'lmasdi. Xudo ularni topib, ustlariga kiyim kiydirdi. U ayyor ilonning gaplarini ham eshitgan edi. Shu bois uni la'natladi. Sen bir umr qorningda sudralib yurgaysan va yemishing tuproq bo'lg'ay. Odam bilan Havoni esa jannat bog'idan haydab yubordi. Yer yuzida yovuzlik shundan boshlab paydo bo'lgan ekan. Oqibatda odam o'g'li Qobil o'z ukasi Xobilni o'ldirdi. Hammanglar birinchi inson, odam avlodlaridirsizlar. Men kim Ibrohim odam o'g'li bo'lmish Shetning, shuningdek kema qurib Xudovandi Karim yerga yuborgan buyuk to'fon chog'ida jo'shqin dengizlarda suzgan Nuhning avlodidir men. Xudovandi Karim menga shunday amr etdi. Sen ko'rsatganim mamlakat sari yo'l ol. Mening ilohiy kalomimga quloq os. Shunda sen ul zaminda xotirjam va barakali yashagaysan. Men seni tabarruk qilib nomingni ulug'layman. Odamlar bir-birlarini sening noming ila duo qilgaylar. Seni duo qilganlarni men duo qilgum. Seni la'natlaganlarni men la'natlagum. Va sen orqali yer yuzidagi barcha odamlarga duoi xayr yo'llagay men. Men Xudoning kalomlariga quloq solaman. Ularga amal qilaman va unga iymon keltiraman. Sizlar ishonasizlarmi Xudoga? Men ishonaman Xudoga. Men ham ishonaman Xudoga. Men Xudoga ishonaman. Men Xudoga ishonaman. Biz hammamiz ishonamiz Xudoga. O'zingga boshqa yaylov qidir. Bu yer seni joying emas. Men ham senga o'xshaganman. Meni xojam bilan seni xojang bir-biriga teng. Lutni aytyapsanmi? Yanglishasan. Kezi kelganda meni xojam senikidan o'zib ketadi. Ibrohim yolg'onchi. Og'zingga qarab gapir. Bilasanmi odamlar nima deyapti? Hech qanday mamlakat yo'q. Xudo ham yo'q. Chol aqldan ozgan. Yelizar! U sizni haqorat qildi. Bunday qilish yaxshi emas. Let's go.
Ruban haq gapirdi otasi. Qani o'sha huzurbaxsh o'lka. Jiyan. Bu yerga kelganimizdan buyon Xudo marhamatini darig' tutmadi. Poda va suruvlarimiz kundan kunga ko'payib semirishmoqda. Illo bu yer hammamizni boqa olmaydi. Shuning uchun ham cho'ponlarimiz o'rtasida mubohasa yuz bermoqda. Biz zinhor tortishmasligimiz kerak. Lut, sen jigarimsan. O'z o'g'limday ko'raman seni. Kel, yaxshi ajralishaylik. Agar chap tomonga yursang, men o'ng tomonga boray. Bordi-yu sen o'ng tomonni ixtiyor qilsang, men chapga yuray. Xo'p, hojam. Sizga qarab yuragim ezilib ketyapti. Shunday qilishim shart edi. O'g'il tug'ib berganimda tashvishingiz arigan bo'lardi. Qo'rqma, Ibrohim. Men senga panoh bo'lgum va ulkan in'om ato etgum. Unday in'om yo'q, xudovandim. Zero menda o'g'il yo'q, varisim yo'q. Shu bois o'lganimdan keyin butun mavlidavlatim qulim Yelizarning ixtiyoriga o'tgay. Osmonga qara. Yulduzlarni ko'ryapsanmi? Ular shu qadar ko'pki, sanab adog'iga yetolmaysan. Sening ham avloding shunaqa ko'p bo'lgay va quling hech nimaga erisha olmagay. Sen o'g'il ko'rasan. Shu o'g'il sening varising bo'lgay. O'z o'g'lim bo'ladimi? Ishonmayapsanmi? Ishonaman. Men senga ishonaman. Axir bepushtligimni bilasiz-ku. Nima, nikohsiz xotin oling demoqchimisan? Ko'pchilik erkaklar shunday qilishadi. Shunaqa taomil bor axir. Bo'lmaydi, yo'q. Sendan boshqa hech kim kerak emas menga. Gapingda ma'ni yo'q. Men Xudoga ishonaman. U bizga o'g'il ato etadi. Qanaqasiga? Faqat boshqa xotin olsangizgina. Chora, men sendan boshqa xotin olmayman. Olishingiz kerak. Shundagina Xudo sizga va'da qilgan o'g'il dunyoga keladi. Birdan bir orzuim sizga farzand tug'ib berish edi. Bilaman. Sen uchun bu eng og'ir kulfat. Vali men senga umrbod sodiq qolaman. Tasalli bermang. So'zlarim rost. Boshqa xotin kerak emas menga. Unda tushunmadim. Men ham tushunmadim. Lekin men Xudoga ishonaman. U yosh hamda baquvvat. Sizga sog'lom farzand tug'ib beradi. Kimdan yebsan? Buni ustiga go'zal ham.
Hacer mi? Çin'den hem güzel ha? Ahir ucariyen ki, baz üstüge Mısırlık, esin yiyersen. Nima farkı var? Şu cariyem Hacer'ni hatinlikke alayım. Şayet şunda, Hudavand'nin iradesi, mensiz bolsa da ruh yapge çıksa. Men bolsam onun balasını öz farzandım dey kabul kılardım. Sizni o'z varisingiz bo'lishi kerak. Buni endi tushunyapman. Shu tunda uni yoniga kiring. Altı tenge. Yok. On tenge. Bu sen koygen baka. Men yedi tenge beremen. On tenge. Yine gep kaytar yapsam mı? Ha şunaka. Uçur badbaht. Uçur meyman. Ya etkenimle kılasan ya bomasa. Ya nama keltekleysiz mi? İrizden hamilen barligini unutmayın. Nama cancal. Sizni deb or nomusimdan kechdim. Evaziga nima oldim? Mana bu qiz ishlashdan bosh tortyapti. Har gal ish buyurganimda meni taqirlashga tushadi. Ish og'irlik qilyapti, homiladorman axir. Nima bo'lganda ham u meni xotinim. Sen faqat joriyasan. Unga itoat etmoqing joiz. Hojar. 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 Sakkiz. Sakkiz tenge beremem. On tenge. Hacer. Orkange kayıt. Sen oğul görsen. Onge İsmail deb isim koyasan. O ovçi bo'ladi. O barchaga karşı ve barcha unga karşı bo'lgay. Kuchan, Hojar. Qattiqroq, kuchan. O'g'il ko'rdingiz. Xudo iltijolarimni eshitibdi. O'g'limga Ismoil deb ism qo'yaman. Thank you.
Sara. Sara. Tezroq dasturxon tuza. Kim u? Xotining Sara qayerda? U yerda, chodirda. U o'g'il tug'di. O'g'il? Ha. O'g'il ko'rishingni aytganimda nega kulding? Kulganim yo'q. Bilki, Xudoi taoloning izmida bo'lmagan mo'jiza yo'q dunyoda. Ana, sezdingiz mi? Yana tepindi. Senga shunday tuyulgandir. Nima? Voy, shunaqa ham hazil qiladimi? Chunki ishongim kelmayapti. Kuchaning, begoyim, kuchaning. Bosh. Yana. Yana qattiqroq kuchaning. Asan. O'g'il. Men o'g'il ko'rdim, o'g'il. Unga Ishoq deb ism qo'yaman. Xudoingiz meni xushbaxt qildi. Bu mo'jizani eshitgan har bir kimsa quvonchimga sherik bo'ladi. Zehra Xudoi taoloning izmida bo'lmagan mo'jiza yo'q dunyoda. Ismoil. Bolamdan nari ket. Kimga aytyapman? Nega urushasiz? O'g'lim nima yomonlik qildi? Olib ket uni. U o'g'lingizni yaxshi ko'radi. O'z ukasiday. Ukasiday? Axir ular aka-uka-ku. Lekin sizni o'g'limni ko'rarga ko'zingiz yo'q. Mendan ham nafratlanasiz. Yo'qol ko'zimdan. Sizga hech nima demasak Yomonlik qilmasak, nega nuqul o'shqarasiz? Ko'zimdan yo'qol dedim. Bor. Bora qol, hoja. Yur. Ketdik, Ismoil. Bu joriyani o'g'li bilan birga daf qiling. O'g'lim Ishoq bilan joriyani o'g'li teng voriz bo'lishlarini xohlamayman. Uni ham, onasini ham ko'rarga ko'zim yo'q. Ikkalovi ham qorasini o'chirsin. Nima? Qayoqqa ketaman? Hojar, bu Xudoning irodasi. Qayoqqa boraman? Qanday kun kechiraman? Sen istagan hamma narsangni olasan.
Axir u sizni o'g'lingiz-ku. Bu hammasi Xudovandning amali edi. Gapimga ishon. Siz Ishoqni Ismoildan yuqori qo'yyapsiz. Men shunga ishonaman. İbrahim. İbrahim. Labbay. Yagona suyukli oğlun İshoqni alıp, onu men kursatken yerge başlap bar. Ve o şey yerde onu men için kurban kılıp küydür. Oğlum niye? Ha, doğru iştip sen. Nege bunu talap kıl yapsan? Nimaga? Nega? Nega? Mana semizgina qo'zichoq. Ben o'qsan. Qo'ylarni ichiga qo'yib yubor. Nega? Oğlum tayyor musan? Ha ota. Qo'zichoq bo'lmasa, nimani kuydirib qurbonlik qilasiz? Ketdik. Qayr ona. Xudoning panohiga o'g'lim. Qurbonlikni hov ana yerda o'tkazamiz. Uni qanday amalga oshiramiz, ota? Qo'zichoq olib kelmadik-ku. Qurbonlik qo'zisini Xudoni o'zi beradi, o'g'lim. Sen yuraver. Men orqangdan boraman. Sizler şu yerde kalıyorlar. Oğlum bilen kurbanlığını kılıp olup kayıtıp gelemez. Hammasi tayyor. Meni bog'lab qo'ying, ota. Qo'rqib ketib turib ketmay. Men tayyorman, ota.
qondirma. Unga zinhor ziyon yetkaza ko'rma. Endi Xudoga itoatkor ekaningga amin bo'ldim. Zero yakka yolg'iz suyukli o'g'lingni ham mendan ayamay qurbon qilmoqchi bo'lding. O'g'irilib qara. Orqangda Xudovonga manzur bo'lguvchi qurbonlikni ko'rasan. İshoq kelmadimi? Keladi. Menga suv bering. Uncha mazali. Biz birgalikda uzoq umr kechirdik. Illo faqat bir marta sizdan achchiqlangan edim. Bilaman. Siz chindan ham o'ldirarmidingiz uni? Ha, o'ldirardim. Yolg'izgina o'g'limizni ya. Ha. Xudovandan ham xafa bo'lgandim. Uni yomon ko'rib qoluvdim. Mana nihoyat gunohimni bo'ynimga olgach, yelkamdan tog' axtarilganday bo'ldi. Kechirarmikin Xudo meni? Haliyam shubhadamsan? Uni mendan ko'ra yaxshiroq bilasiz. Uni mukammal anglab bo'larmikan? Biz u joriy qilgan ahkomni topish yo'lidagi izlanishlarimiz bilan uni anglab boramiz. Ana shundagina biz uning ahkomi bo'yicha yashashimiz mumkin. Shundagina xalqqa ibrat bo'lamiz va marhamat ko'rsatamiz. Siz buni bajardingiz. Yo'q, xola. Men uni bir ulushinigina bajardim. Bunday vazifa uchun bir insonning hayoti kamlik qiladi. Uni nihoyasiga yetkazish o'g'limizni o'g'illarini va ulardan keyin kelajak avlodni zimmasiga yuklanajak. Ishoq o'g'ilginam. Meni kunim bitib qoldi. Chodirni oching, otasi. Quyosh nuri dilimni charog'on qildi. Ishoq onasini o'limidan qattiq qayg'uryapti. U uylanishi kerak. Lekin kan onilar qiziga emas, kelin qarindoshlarimdan bo'lishi kerak. Sen vatanim Nohurga borasan. O'zim Ishoqqa ko'z quloq bo'laman. Gapimga tushunmading. U yoqqa bir o'zing borasan. Ishoq shu yerda qoladi.
Axir men bir qul bo'lsam, qanday qilib xojamni o'g'liga xotin tanlayman? Qizni xudoni o'zi tanlab beradi, Yelizar. Xudoni o'zi. Yo'lda biron korxol yuz bersa-chi? Ota, nahor yakın joy emas axir. Doğru. O kız chiroyli mikin? Chiroyli deb umid qilaman. Tinchlik omonlik tilayman sizlarga. Uzoq yo'l bosib tomog'im qaqradi. Suvingizdan ichsam maylimi? Icha qoling, sohib. Teşekkür. İsmin ne mi? Rıfka Batuyil kızı. Tüyelerim hem sus egen. Hamasını yetekleb gelin. Ular neyem sugaraman. Benim ismim Laban. Hocang İbrahim qarindoshimiz. Ul zot bobomning ukasi. Shukrki Xudovon menga to'g'ri yo'l ko'rsatibdi. Men quduq boshiga kelishdan oldin ibodat qilgani to'xtadim. Shunda quduqdan suv olgani kelgan ayollarni ko'rdim. Men Xudoga sajda qilib turib, "Yo Tangrim, men u ayollardan suv so'rayman. Ular men musofirdan qo'rqib ketadilar." Lekin menga suv taklif qilgani ishoqqa loyiq ko'rganing bo'lsin. Vale, dilimda shubha qolmasligi uchun o'sha qiz tuyalarimni ham sug'arish kerak dedim. Rifqo aynan shunday qildi. Buning ustiga u xojamning qarindoshi ham ekan. Aytingchi, Rifqoni ishoqqa xotinlikka berasizmi? Esim qursin. Bular Xojamning bo'lg'usi kelini oilasiga yuborgan sovg'a salomlari. Shumi Ishoq. Ha. Meni qanday tanlaganini aytib berdimi? Ha, aytdi. Juda alomat. Ha, senga hamma narsa alomat tuyulish kerak. Salpal. Salpal. Hamma ko'rganlarim alomat. Ishonamanki, bu Xudovandning irodasidir. Rostdan ishonasanmi? Ha. Siz menga ko'p narsa berdingiz, ota. Haddan ziyod ko'p. Ammo bu bergan baxtingizni hech nimaga qiyoslab bo'lmaydi. Xotiningizdan xursandmisan? Xursand ham gapmi, ota. Men uni butun qalbim bilan sevaman. Xursandman. Kel biroz dam olaylik. U juda dilbar qiz. Bundan tashqari juda dono, ota. U hatto men bilmagan narsalarni ham bilarkan. Donolik va bilim. Shaharliklarning bilimi bu tamamıyla başka narsa oğlum.
ishqilib qalbi pok bo'lsin xotiningni. Bunaqa qalbi pok odam kam uchraydi. Ota. Otajon. Ota. Yelizar. Yelizar, yugur. Kelibsan Ismoil. Salom uka. Biz bir otaning farzandlarimiz. Qondosh aka ukamiz. O'rtamizda hech bir adovat bo'lmasligi kerak. Marhamat, ichkariga kir. Quloq beringlar o'g'illarim. Xudovonda menga darak bergan bir gapni hanuz yodimda saqlab keldim. Bilinglarki, meni xalqim bu zaminni tark etib boshqa mamlakatga yo'l olgay. Ko'p vaqt arosatda qolgay. Unga jabru zulm qilganlar. Vali to'rt avlod yashab o'tgach u yana ushbu zaminga qaytib kelgay. Qo'limni olinglar. Va Xudoi taolo zimmamga yuklagan buyuk vazifani, ya'ni uning oliy ahkomlarini topib, xalqimizga ibrat ko'rsatish, muruvvatli bo'lish lozimligini zinhor unutmanglar. Qay birimizga oq fotiha berasiz? Ishoqqami, mengami? Nechun men Ishoqni sendan yo seni Ishoqdan yuqori qo'yay. Ikkovingizni yo'lingiz boshqa-boshqa, aslo tutashmaydi. Men butun xalqimga yo'llamoqchiman duoi xayrimni. Ezgu duoyimni qabul qilinglar. Xudovandi karim o'z marhamatini sizlardan darig' tutmasin. Sizlarga sher unum yerlar, omboringizga bitmas tuganmas don-dunlar, uzumlar ato etsin. Ishoq, bu aso otamizniki edi. Rifqa homilali bo'ldi. Uning qorinda egizaklar bor edi. Ular dunyoga kelganida Ishoq 60 yoshda edi. Bolalar o'sib katta bo'lishdi. Yoqub butun vaqtini chodirda o'tkazuvchi beozor odam bo'ldi. Esov esa mohir ovchi bo'ldi. Ibtido 25-bob. Esov, onangiz bizlarni qarg'adi, hech nima qilmagan bo'lsak ham qo'yib berdi. Bas qillaring, kun bo'yi dala kezib charchaganman. Onangiz bizni yomon ko'radi. Bas qillaring dedim. Kelinlaringiz surbet bo'lib ketishdi. Quduq boshida g'iybat qilishib nuqul meni yomonlashadi. Esovga ayting, ularni dumini tuksin. U xotinlarini yaxshi ko'radi. Siz ham ularni yaxshi ko'rasizmi? Yo'q. Ularni ko'rishga ko'zingiz yo'qligidan mana ko'r bo'lib qoldingiz. Ovozlarini eshitishdan ham hazar qilardim.
kar bo'lay deyapman. Salom ota. Esonmisan? Salom ona. Menman ota. Bu Esonning ovozimi? Esov. Men u bilan yolg'iz qolmoqchiman. Ixtiyoringiz. Yaqinroq kelib o'tir o'g'lim. Oğlum, günüm bitey deyip kaldı. Ota, otken seferem şunday degen ediniz. Ota, yine yakşı bilesen o Esov. İlaç kançak, karteydim. Dermanım kalmadı. Menden keyin hatalik yüz vermesin için tonguçum uken yakıp emez. Belki sen ekenliğini avaza kılıp oğlumum aldıdan senge. Akfatıkı vermahçımın. Sen dalaga chiqib silovsin ovlab kel. Undan yaxshi ko'rgan taomimni pishir. Uni yeb seni duo qilay. Endi meni o'p. Ota mendan ko'ra Esonni ko'proq yaxshi ko'radi. Buni iloji yo'q endi. Hali ham kech emas. Sen tez borib eng semiz uloqni olib kel. Esovga shirin taom pishirishni kim o'rgatgan onang? Men otang yoqtirgan ovqatni pishirib beraman. Sen uni otangga yedirib duosini olasan. Keyin Esov qulinga aylanadi. Otam ovozimni eshitgan zahoti Esov emasligini payqaydi. Otangning qulog'i tom bitgan. Menga qo'lni tekkisi darrov biladi, akam Serjun. Aytganlarimni qil. Mana bu akayni qimmatbaho choponi. Men uni anavi xotinlari ko'zidan yashirib qo'ygandim. Endi qo'lingni ber. Senmisan Yoqub? Yo'q, ota, Esovman. Esovni ovozi shunaqamidi? Men yaxshi ko'rgan taomingizni pishirib keldim. Darrov? Ovga ketganingga 2 soat ham bo'lgani yo'q-ku. Xudo ovimning barorini berdi. Yaqinroq kel, o'g'lim. Bu Esov. Engeşip beni öpkün oğlum. Oğlumdan dələdəşdi sikilədi. Mən sənə aqfatıxı verəmən. Duayımı qəbul qıl oğlum. Adamlar sənə xizmət qılsınlar. Əkə ülkələrinə sər var bulgun. Onayın oğulları sənə boysusunlar. Ha
Men uchun biron duo qoldirdingizmi ota? Yo'q, o'zingga ayon. Ezgu duo faqat bitta bo'ladi. U yagona muqaddas duodir. Men qilgan duoni qaytarib bo'lmaydi. Kechikdik, juda kechikdik. Endi ukangga qul bo'lgaysan. Bunda siz aybingiz yo'q. Bor. Yo'q, sizni aldashgan. Damingizni oling. Tinchlaning ota. Otam o'lgandan keyin Yoqubni o'ldiraman. Otam tirik ekan, esa meni o'ldira olmaydi. Xotinlari akayni o'z izmlariga solib olganini bilmaysan-da. Unda nima qilay? Yashirinishing kerak. Qayerga? Xorunga jo'na. Akam lobonnikida biroz vaqt yashab tur. Akang oq ko'ngil yigit. Het qizlari joniga tegib, hadamay ranj alamni unutadi. Yo'lga tush, xudovand yor bo'lsin. Sizga ham ona. Salom birodar. Salom musofir. Loban degan odamni taniysizmi? Yaxshi taniymiz. Menga uyini ko'rsata olmaysizmi? Ana qizi Rohila kelyapti. Tashakkur. Salom. Salom. Sen Lobonning qizi Rohilamisan? Ha, Rohilaman. Qarindosh ekanmiz. Men ismim Yoqub, Ishoq bilan Rifqoning o'g'liman. Amma vachamisiz? Borib otamga xabar qilay. Surving nima bo'ladi? Xo'p desang, ularga qarab turay. Ana Ulya, o'sha Yoqub. Voy, u sen aytgandan ham chiroyli ekan. Nechta xachiri bor ekan uni. Faqat bittagina shekilli. Xizmatkorlari-chi? Bittasini ham ko'rmadim. Toba. Otasi Ishoqni juda badavlat deyishardi. Ko'nglim sezib turibdi, otamiz uni bittamizga uylantiradi hali. Qay biringizga ekan? Axir katta qizi men manku. Qo'sh Yoqub, bizikida qolasanmi yo boshqa yerga ketmoqchimisan? Janob Lobon, xonadoningizdan baraka aramasin. Mana buni siz uchun olib keldim. Misrda to'qilgan, o'ta nafis mato. Nikoh libosiga juda mos tushadi-da. Siz uchun 5 tanga xoja. Nima deysan, Yoqub? Yaxshi mato, narxi ham yomon emas. Ayt, uyimga olib borishsin. Xo'p bo'ladi, hojam. Savdolashib arzonroq olishim mumkin-da. Meni kechiring, ey muruvvatli tog'am. Bu oddiy odam layoqatingizni qadrlab, sizni aldashga jur'at etolmas deb o'ylabman. Meni laqillatish osonmas jiyan. Ala, qizlarim ham kelishdi. Leya savdolashishga juda ham ustada. Lekin senga Rohila yoqib qolgan ko'rinadi. Sevib qolmadingmi? Shunday bo'lganda ham nima ham qila olardim? Kelin uchun qalin mol olib kelmaganman-ku. Yaxshi bo'lmabdi. Bu katta xato. Lekin uni tuzatsa bo'ladi. Qanday? Qanday tuzatsa bo'ladi? 7 yil menga ishlab berasan. Uyimda yashab, yeb ichasan, lekin
senga pul to'lamayman. Esli xushli yigitsan yoqib. Sadoqat bilan xizmat qilishingga ishonaman. Ana shu xizmating kelin uchun qalin bo'ladi. Rozimisan? Roziman. Uni sevgina. Chin qalbimdan sevaman, tog'a. Hech kim meni alda olmaydi. Yoqub 7 yil xizmat qildi. İbtida 29. bob. Kelinni ichkariga olib kiringlar. Qani bola qolinglar. Yo'q. Yana qipta ich. Qani tura qol endi. Ana bo'ldi. Yer qalligini oldiga olib boraman. Meni qalligim. Meni qallığım. Bora qol. Xudo senga qo'sha-qo'sha o'g'illar ato etsin. Rohila. Leya, ketmang. Kechasi men bilan bo'ldingiz-ku, unutdingizmi? Endi biz er-xotinmiz. Qanday haddingiz sig'di, ota? Ular meni onamning xonasiga qamab, hech qayoqqa chiqarishmadi. Siz meni asira qildingiz, ota, o'z qizingizni-ya. Jim bo'l, Rohila. Jim bo'lmayman. Sen aytganimni qilasan. Yo'q. Yo'qol ko'zimdan. Bizi yurtimizda opa turganda singilni erga berib bo'lmaydi. Buni bilishim kerak edi. Men faqat qalini tilga olgandim. Kelinni ismini aytmadim. Demak, qonunni buzmadim. Bir hisobdan bu ham to'g'ri. Tashvish qilma. Le ajoyib qiz. U aqlli, ko'ngilchan, buni ustiga sohib jamol. U senga vafodor xotin bo'ladi. Olaver. Qalbingni baxsh et unga. Rohilani esa unut. Bunday qila olmasligimni yaxshi bilasiz. Nima, uni uydan haydab yuboring? Yo'q. Sen baxtsiz bo'lasan. Agar umidlarim pishga chiqsa. Rohilani ham xotinlikka olmoqchimisan? Ha. Yana 7 yil xizmat qilishga tayyorman. Yaxshi. Faqat meni aldamasliging haqida xonadon sanamiga qasam ichishing kerak. Men sanamlarga sig'inmayman. Unda ovora bo'lasan. Men dunyoda yagona xudovandim nomi bilan qasam ichaman. Qasamimni buzsam meni o'ldirishingiz mumkin. Leyani kelinlik haftasi tugagungacha chidasang mayli Rohilaga seni uylantiraman. Roziman. Demak kelishdik. Rohila! Va shunday bo'ldi. Ibtido 29. bob. Hayronman sizga. Otam ko'p qatori sizni ham aldadilar. Siz esa undan xafa ham bo'lmadingiz. Nima qilaman undan xafa bo'lib? Axir unda men istagan narsa bor-ku. Gaplaringiz jumboqli. Bu yoqqa kelayotganimda bir kun tush ko'rdim. Shunda yerdan to osmongacha ko'tarilgan narvonni ko'rdim. Xudoning farishtalari shu narvondan chiqib tushishardi. Ular juda ko'pchilik edi. Uyg'onganimda tushimning ma'nosiga tushundim. Ma'nosi nima ekan? Osmon bilan yer bir butun bo'lib, Xudo oramizda yashar ekan u, lekin ko'rinmas va tanilmas ekan. Ammo u barchamizni ko'rar ekan. Biz haqimizda hamma narsani bilar ekan. Shunda men uyalganimdan yig'lab yubordim.
Negaki o'zimdan o'zim nafratlanib qo'rqib ketdim, zero jigarim bo'lgan akamni shafqatsizlarcha aldagan edim. Xudoi taolo qalbimdagi bu sirdan ogoh edi. Shu bois men boshqa odam bo'lib ruhan tuzalishga qasam ichdim va Xudo menga marhamat qildi. U qalbimni ochib seni sevishimga imkon yaratdi. Bu siz uchun jazo emas, chunki kelinga beradigan qalin puliz yo'q edi. Xudo meni bir sinovdan o'tkazdi. Otayni aldagani yana bir og'ir sinov bo'ldi, lekin unga ham dosh berdim. O'limim oldidan meni kechira olarmikansan o'g'lim? Men hamisha sendan ko'ra ukangni ko'proq yaxshi ko'rgandim. Buni bo'ynimga olaman. Bu qalbim amri edi. Kechirasanmi meni? Hozir ham uni ko'proq yaxshi ko'rasiz, ona. Ha, bu rost. Qanday qirg'ishga qo'yganimni ko'ryapsanmi? Endi hecham o'g'ilginamni diydorini ko'rolmayman. Hech qachon. Hatto o'lganimdan keyin ham uni qo'msab yig'lasam kerak. Esov. Xudo senga ko'p o'g'il ato etsin. Bu safar aldanmadingiz. Sen yaxshi xizmat qilding. Suruvlarim, chorvalarim ko'p edi. Sizda gachalik ko'p, qo'y qo'zi hech kimda yo'q. Qilgan xizmatingni haqqini to'laydigan payt ham keldi. Puldan ayrilish og'ir mashaqqat, to'g'rimi? Ha, juda og'ir. Menga pulingiz kerak emas. Xo'p desangiz, suruvni bir qismini olardim. Qanday qilib halol bo'lishamiz? To'g'ri, men senga ishonaman, ammo bir-birimizdan shubhalanib qolishimiz ham mumkin-ku. Yaxshisi pulini ola qol. Buni iloji oson. Siz yungi benuqson bir tekis bo'lgan eng yaxshi qo'y qo'zlarni oling. Men yungi qora ola bo'lgan qo'ylarni olaman. Shunda qaysi qo'y kimniki ekanligi yaqqol ajralib turadi va siz halolligimga shohid bo'lasiz. Rozimisiz? Roziman. Hoy, nima qilyapsiz, aka? Qora va ola qo'ylar erimniki-ku. Yanglishdin, singlim. To bitim imzolanmaguncha hamma qo'ylar otamniki hisoblanadi. Siz o'g'risiz. Ko'rmayapsizmi, er? Otam yana pand berdi. Hamma qora va ola qo'ylar echkilarni o'z otalariga qo'shib olishyapti. Bizda faqat otamga berish lozim bo'lgan qo'ylargina qolyapti. Yungi bir tekisda bo'lgan qo'chqor bilan sovliq qochirtirilsa, qanday qo'zi shoq tug'iladi, bilasanmi? Ota-onasiga o'xshaganda? Yo'q. Bunaqa jonivorlardan ko'pincha olachipor qo'zi shoq tug'iladi. Men buni ko'p kuzatganman. Yana bir gap. Shuni bilki, ola va qora jonivorlar baquvvat, nasldor, go'shti yumshoq, yungi mayin, terisi esa pishiq bo'ladi. Bizni aldabsan.
koyu içkilerin kopayıp gitti. Hizmetçilerin bir hesap, altın kumuşların bir dünya. Bizde ise hiç vaka yok. Bunga o'zingizni yalqovligingiz va befahmligingiz sabab. Men emas. Men ahdimni buzganim yo'q. Sen yolg'onchisan. O'zingni bos. Amrimni bajo keltiruvchi odamlar ko'p. Ko'ramiz. Gapir rost. U ahdni buzmagan. Fakat menden akıllıroq çıktı. O firibgar, o zakasını şilgandik bizni tovladı, o o'g'ri. Nimayam qila olaman? Uni o'ldirib, hamma boyligini tortib olamiz. Tunda qochib ketishibdi. Hamma otaru boyliklarni olib ketishgan, hammasini. Bunga yo'l qo'ymaslik kerak. Yaxshi. Quvamiz. Ana Yakup, u bilan bahslashib o'tirmaymiz ota. Endi qanday bitim taklif qilmoqchisan Yakup? Men sizga halol xizmat qildim. Qizlaringiz nahotki shu paskash o'g'illaringizni deb bizni o'ldirsangiz, unda ortirgan mol davlatingizni nima qilasiz? Siz oqizgan qonlar qumga singib ketganidan keyin nima qoladi sizga? O'ylab ko'ring. Uyga qaytamiz. Yo'q. Menga gap qaytaryapsanmi? O'chir ovozingni. Endi akam esa u huzuriga boraman. Undan kechirim so'rashim kerak. Men ukangiz Yoqubning quliman. U sizga sovg'a salom yubordi. Mendan nima istaydi? Siz bilan uchrashmoqchi. O'zi qayerda? Daryoning narigi sohilida, kechuv joyida. Ukamga borib ayt, uni ertaga tush paytida shu yerda kutaman. Bosh ustiga hojam. Tush paytida? Ha, hojam. U lashkarlari bilan turibdi, ular juda ko'p. Odamlarimizni bu sohilga olib o't. U yerga bir o'zim boraman. Xo'p bo'ladi, hojam. Men siz bilan boraman. Yo'q. Hamma bilan qolasan. Yolg'iz o'zim boraman. Xudovandim mendan nima istaydi, shuni bilishim kerak. Qalbim akam bilan yarashishga da'vat etmoqda, vali aqlim xavf-xatardan darak bermoqda. Akam meni, shuningdek seni, butun oilamni, xalqimni ham qirib tashlashi mumkin deb ta'kidlayapti. Shu yerda qol. Meni shu yerda kutinglar.
Yakup. Yakup. Eso. Aka. Otamız İshoq qazo qildi. Asonol, u senga tegishli. Meni kechira olasanmi, Esov? Onamiz jon taslim qilayotganda tepasida edim. Men uni ozor chekkanini o'z qilmishi uchun juda qattiq iztirob chekkanini ko'rdim. Ushla buni. Yoqub Kanon zaminida yashab qoldi. U o'g'li Yusufni hamma o'g'illaridan ko'proq yaxshi ko'rardi. Sababki, u Yoqub ancha qarib qolgan chog'da tug'ilgan edi. Yoqub o'g'li Yusufga juda chiroyli guldor to'n hadya etdi. Ibtido 37-bob. Binyamin. To'nim yoqdimi senga? Akayini shunaqa to'n kiygandan xursandmisan? O xuddi o'zimga bichib tikilganday. Qaranglar, qanday nafis, qanday chiroyli bu mato. Sizlarga ham yoqdimi? Ota? Ha? Nega Yusufni hamma o'g'illaringizdan ortiq ko'rasiz? Shunaqa de. Balki gapingda jon bordir, yo xudo. Yusufda shunday bir fazilat borki, uni juda qadrlayman. Shunga qaramay, Benyaminni hammalaringdan ko'proq yaxshi ko'raman. U meni kenjam. Onasi o'lgan bo'lsa ham Benyaminning jismida yashayotganday. Endi haqiqatni aytsam, men seni ham, aka-ukalaringni ham xuddi Benyamin bilan Yusufni sevganday sevaman. Binobarin gaplaringda tuturuq yo'q. Bu yoqqa kel, onangga ko'maklash. Bugun tunda bir tush ko'rdim, ota. Uni eshitishimiz shart mı? Gapir, Yusuf. Tushimda quyoshni, oyni yana 11 yulduzni ko'rdim. Hammalari menga ta'zim qilishdi. Bu tushuni ta'biri mana bunday. Ta'birining qizig'i yo'q. Ko'rgan tushing menga yoqmadi, Yusuf. Tovba, o'z onang, akalaring, men hammamiz senga ta'zim qilar ekanmizmi? Bekorga urinyapsan, Ruben. Aytdim-ku, quduq qurib qolgan. Shakamdagi suvlar qilib boramiz. Esingni yebsan. Mollarni sug'orish kerak-ku axir. Sug'orish kerak degin, shakam yarim kunlik yo'l ahmoq. Eshakcha aqling yo'q. Shimon! To'xta, o'zingni bos. Ushlama, qo'y yubor bu tentakni. Bo'ldi da endi ya xudo. Qaraylar. E'zozli ukamiz keldilar. Salom akalarim. Salom Yusuf. Meni otam yubordilar. Akalaringdan xabar olib kel deb. Qara, hamma yoqda qurg'oqchilik. Qurg'oqchilik? Nima deyapsiz? Shakamda suv bor-u. Ana Ruben, eshitdingmi? Hech qanday qurg'oqchilik yo'q. Qara. Yer qahra yotibdi. O'zim ham biluvdim. Qarang, chelakning tagi nam. Demak, quduq qurmagan. Bo'ron paytida qum bosgan. Shunga ham aqlingiz yetmabdi-da. Quduqqa tushib uni qumdan tozalasanglar, shu zahoti suv qaynab chiqadi. U
O'zing tozalaysan. To'xtanglar, qo'y yuboringlar uni. Qo'y yuboringlar. Ya xudo! Olib kelinglar tezroq, tashlanglar quduqqa. Bir adabini yasar. Tezroq yuringlar. Pul furushlar. Yusuf! Yusuf! Qani u? Nima qildinglar? Sen! Sen o'ldirgansan uni! Nima? Nega uni o'ldirar ekanman? Yaqinda bu yerdan Misrga ketayotgan qulfurushlar o'tib qolishdi. Yo'q! Endi otamizga nima deb aytasan? Bechora ukaginamizni vahshiy hayvon tortib ketib yeb qo'yganini, undan faqat mana shu to'n qolganini aytamiz. Yo'q. Nahotki o'sha tantiq zumrashani deb o'z jigarlaringga xiyonat qilsang, Rubem. Shu gap rostmi? Rostmi? Rost, ota. Ana yor it. To'xtama. Misr. Qani yor it. Dunyoning yaratilishi. 2-chi qism. Bag'oyat nodir nusxa, janobi Putifar. Bag'oyat. Bu Ibroniy shimolda yashovchi ko'chmanchi cho'ponlar qabilasidan. U aqli idrokli va bardoshli yigit. O'z qadr-qiymatini yaxshi biluvchi sizdek hojam uchun u manzur qul bo'lishi mumkin. Chindan ham nodir nusxa. Chorvadorlar hech vaqt o'z qabiladoshlarini qul qilib sotmaydilar. Hozir shimolda tinchlik hukm surmoqda. Shunga ko'ra bu yigit harbiy o'lja bo'lishi mumkin emas. Qayerdan olding uni? Sotib oldim. Uni o'z akalar sotishdi. Isbotlay olasanmi? Bu menga g'alati tuyulyapti. Buni kimligi haqida zarracha shubha tug'ilsa, sariq chaqa ham bermayman. Mana bu vasiqasi. Mana bu akalarining belgisi. Qanday ishonishim mumkin? U rost gapiryapti, hojam. Akalarim meni qul qilib sotishdi. Bu ularning qo'li. Qul tilga kirdi. Thank you.
Nima xarid qildingiz? Juda noyob mol. Ibroniy qul. Juda yosh ekan. Chuv tushib o'tirmang tag'in. Halol misan? Faqat ahmoq qolardi buni hojam. Siniyapti deb o'yladingmi? Ha, qiling joyida. Bu hali halolligimdan dalolat emas. Halol odam ko'zidan ma'lum. Bu vinodan otgunga hidi anqiyapti. Men ko'rdim, vino holda saqlanar ekan hojam. To'g'ri. Kunduzi u quyosh tatidan qiziydi. Uning nordonligiga balki shu sababdir. Men Frauning muhofizlariga sardorman. Zimmamga katta mas'uliyat yuklangan. Shu bois, ro'zg'orimni boshqarishga, daromad va xarajatlarni kuzatishga vaqtim yo'q. Oldin nima ish bilan shug'ullanarding? Otamning podasi, suruvlarni boqardim. Lekin hammadan ham saboq olish jonidilim edi. Saboq? Bu yaxshi, juda yaxshi amal. Oshxonaga bor. Odamlarim qorningni to'ydirishadi. Darvoqa, Yusuf, akalaring seni nima uchun sotishdi? Ular menga hasad qilishardi. O'zim ham ular bilan chiqishmasdim. G'ashlariga tegardim. Menda ham ayb bor. Bora qol. Men yaxshi qul xariqqa yangi o'xshayman. O'qish, yozishni bilar ekan, yana hisobni ham. Buni ustiga halol bola ekan. Ha. Omadingiz kepti. Bularni bugun bozorga olib chiqish kerak, lekin zig'ircha ham foyda ko'rmayman. To'g'ri, bu qo'ylarim qo'zilaydi, ammo yunglari siyrak, go'shtlarini esa itam yemaydi. Echkilarni ko'terisi ham yaramaydi, sutlari kam, holbuki o'tloqlarim ser unum, ser baraka. Ehtimol xato ularni urchitishdadir. Hojam zotdor qo'chqorlar sotib olsalar, qo'ylarning sifati yaxshilanib, hojamning daromadi fayzu barakatli bo'lardi. Ilgari janob Putifar sotgan molidan hech foyda ko'rmasdi. Buning siri nimada? Bizga ham ayt, evaziga yaxshi haq to'laydigan odamlar bor. Hamonki hojamning quli ekanman, sir ham meniki emas. Hamma eshitsin. Qarorlarim ham, qullarim ham bugundan e'tiboran Yusuf mening ish boshqaruvchim bo'ladi. Sizlar xuddi menga itoat etganday, uning hamma amrini bajarasizlar. U mol mulkimni boshqarishda mening gumashdan bo'lib, o'z ixtiyoriga ko'ra ish ko'radi. Va faqat mengagina hisobot beradi. Tushunarlimi? Yusuf, erim hozir qasrda. Xizmatkorlar unga aytishmaydi. Sen birozdan keyin xonamga kir. Kira olmayman, begoyim. Sen juda chiroylisan, Yusuf. Ha, kelishgan yigitsan. Buni boshqalar ham aytgandir. Bo'lsa bordir. Sen o'zing xohlamaysanmi ayol kishini? Xohlaysan, albatta. O'tinaman, begoyim. Qo'ying. Nahotki erimni muruvvat ko'rsatishiga ishonib mendan yuz o'girsang. Yo'q, sen qulsan, biroq so'zim bilan o'lasan. Xudovandim bilan otamga xiyonat qilgandan ko'ra o'lganim afzal. Yusuf! Yusuf, kechir meni, kechir. Jahl ustida aytvordim. Otay haqida menga so'zlab ber. Ismi Yoqub edi shekilga? Ha. U hozir ancha qarib qolgan.
lekin hali ham baquvvat. Bu juda dono, solih odam. U Xudoy taolo to'g'risida ko'p ma'lumotlarga ega. Menga bolalik chog'imdanoq Xudovand haqida saboq bera boshlagandi. Ko'rinib turibdi. Otangni juda ham sog'inayotgan bo'lsang kerak. Ha. Uni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Xafa bo'lma, Yusuf. Hech qachon noumid bo'lma. Bir pas kutib turganda keyin yonimga kir. Yusuf! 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 Yolg'on! Yolg'on deng. Mana bu uning jubbasi. Unga o'zingiz sovg'a qildingiz. Gapim yolg'on bo'lsa bu jubba qanday qilib kirib qoldi xonamga? U meni zo'rlamoqchi bo'ldi, lekin dod solib baqirganimdan keyin qo'rqib qochib ketdi. Bor gap shu. Yusuf! Kafasga tashlaylar. Yer. Hali ko'nikib qolasan. Chaqqanni ham sezmaydigan bo'lasan. Lekin meni kim bo'lganimni sira ham topolmaysan. U yana diydiyosini boshladi. Men shohlar shohi Fir'avnning bosh soqichisi edim. Xonimlarim menga hasad qilishardi. Bo'lmasam-chi, tinmay jo'rashingdan bezor bo'lishgandi. Ular Fir'avnga meni yomonlab chiqishdi. Hammasi yolg'on, tuhmat bo'lsa ham Fir'avn ishondi. Aslida sira ham aybim yo'q. Bunisi rost, hammamiz beozor musichalarmiz. Xudoying qayerda, Yusuf? Yusuf, belki alamat tushumu tabirini sen bilersen. Tushumda bir tüp tok gördüm. Onun üçte navdası vardı. Avval navdalarda şoralar payda buldu. Keyin şoralar uzun başlarına aylanıp pişti. Karasam kolumda Firavun'un kadahı varmış. Men uzun başını sıkıp şarbatını kadahke kuydum. Zimboliler! Hey sen, men bile yürüsen. Yer! Hatta şu tabirlanmay qoldi-da. Bu meni mollarim. Ularni sen boqasan. Evaziga ba'zi imtiyozlar beraman. Alohida yotoqxona, to'yimli ovqat. Hojamning hibsxona noziri bo'lgan chog'larda boyib ketishlari uchun boshqa vosita ham bor. Ya'ni hojam asirlarni ishlatib foyda ko'rishlari mumkin. Qana aytchi?
Asirlar kasal hamda och bo'lganlardan yaxshi ishlay olmaydilar. Bu hojamga hech qanday naf bermaydi. Asirlarni yaxshi boqib, yaxshi qaralsa, hojam muqarrar ko'p manfaat ko'rgan bo'lardi. Menga aql o'rgatyapsanmi? Olib ket buni. Firavon begunohligingdan xabar topib, seni ozod qiladi. Bu 3 kundan keyin yuz beradi. Shuning ta'biri shu. Rahmat senga, Yusuf. Ya bunday. Men tezroq foyda ko'rishni xohlayman. Bular senga. Kiyib ol. Egnimdagini yuvish mumkin bo'lganda o'zimnikini kiyaverardim, hojam. Sabab? Xudo maqtanchoqligim uchun yana qahriga olmasin deyman. Qarang, rosa 3 kun deganda bu layoqatni senga kim bergan? Senga ezgulik tilayman, do'stim. Meni ham unutmassan. Seni nechun yonimda asrab turibman? Ko'rgan tushlarimni ta'birlab berishing uchun, toki ular meni ta'qib etib, uyqumni behalovat qilmasinlar. Valey, ushbu ko'rgan tushim haqida hech nima demading. Nechun? Jim bo'l. Shohim, bir so'z aytishga ijozat bering. Kamina tushlarini ta'birlay oladigan odamni bilaman. Shohim yoniga yaqinroq bor. Boshingni ko'tar. Aytishlarcha sen tushni ta'birlay olarmisan? Faqat Xudo xohlagan paytda, shohim. Unda eshit. Tushimda 7 ta semiz sigir suv ichgani Nil bo'yiga kelganmish. Hammasi baquvvat, chiroyli yemish. Keyin 7 ta juda oriq sigirni ko'rdim. Hammasi kasal edi. Etlari suyakka yopishgan. Ko'zlarida g'azab chaqnardi. Ana shu qoq suyak sigirlar semiz sog'lom sigirlarga tashlanib go'shtlarini tilka-tilka qilib qonlarini tillari bilan yalab bir zumda yutib yuborishdi. Nima deysan? Tushingizning ta'biri bunday, shohim. 7 ta sog'lom sigir farovonlikda o'tadigan 7 yil. 7 ta oriq sigirlar esa hosildor yillardan keyin keluvchi 7 ta quruqchilik va qahatchilik yili. Oriq sigirlar semizlarni yeb yuborganidek, barcha ozuqa zaxiralari bu yillarda yeb tugatiladi. Misr xalqi och qoladi. Lekin shohim o'z xalqining ocharchilikdan asrab qolishi mumkin. Qanday qilib? Har hosildor yilda yig'ilgan hosilning 5dan 1ini asrab qo'ymoq lozim. Iloji yo'q. Buning uchun mahobatli omborxonalar qurmoq va ularni minglab soqchilar ila himoyalamoq lozim. Zero xalqimni yaxshi bilaman, hammasi qallob. Buning iloji bor, a'lo hazratlari. Agar aqli idrokli, serg'ayrat odam topilsa va unga huquq bersangiz, bu ishning uddasidan chiqadi. Huquq degin?
Mana sen tushni ta'birlash huquqiga egasan. Qanday nayranglardan foydalanasan? Hech qanday shohim. Bu xudovandimning huquqi. Menda esa hech qanday huquq yo'q. Shohim haqlar. Bu mumkin emas. Men o'ylab ko'raman. Vaziri azamingiz sifatida aytaman. Bu mushkul ish. Putifar, sen qanday fikirdesan Yusuf to'g'risida? Bugundan e'tiboran bu odam butun Misrga hukmdor bo'ladi. Shunga ko'ra unga shohlik muhri bo'lgan uzugimni topshiraman. Uning ismi endi Safist Panah bo'ladi. U sizlarning hokimingiz. Tazim qiling unga. Farovonlikda o'tgan 7 yil tugadi va Yusuf bashorat qilganidek 7 qahatchilik yili boshlandi. Ibtido 41-chi bob. Biz Shakamgacha bordik. Hech yerda suv yo'q. Quduqlar qurigan. Hatto daryolar ham Hammaylar Misrga jo'naylar. U yerdan don xarid qilib kelish mumkin. Qimmat bo'lsa kerak. Narxining ahamiyati yo'q, Yahuda. Oltinimiz ko'p. Oltin kumush osh bo'lmas. Mahmadanasan da Benyamin. Ko'rasiz, Misrliklar bilan boplab savdolashaman. Sen uyda qolasan. Otam hammaylar borasizlar dedilar-ku. Sen hali yoshsan, Benyamin. To'g'ri, akalarimdan yoshman, lekin ikki qissa aqlliroqman. Sen şu yerde kalasan. Bir daha talte etir vardı izde onu ota. Hocam, halkım cüda aç. İltica kılaman sizden. Menge yegulü satayım. Halkım kırılıp gitmesin. Yegulü kalışı pulu barakam mı? Bar hocam. Mayla, hakla gelince harit kılak ol. Bulu hocam neyse kovatları bey nazır. Qayodan keldinglar? Kanon yeridan. Bu yurt shimol tomonda, hojam. Ayg'oqchiga o'xshaysizlar. Ayg'oqchi deysizmi, hojam? Ha, jo'sizlarsiz. Yurtimizda to'qchilikmi, yo ochachilikmi, Misr qudratlimi, yo tinkasi qurganmi bilgani kelgansizlar. Yo'q, hojam. Biz diyonatli odamlarmiz, Yoqubning o'g'illarimiz. Shimolda qurg'oqchilik sabab xalqimiz uchun yegulik sotib olgani kelganmiz. Xalqimiz och. Biz tilla olib keldik. Siz cho'ponlar kech vaqt och qolmaysizlar. Sizlar mo'g'ambir odamlarsiz. Ag'oqchilarsiz. Yo'q, yo'q, hojam. Ont ichaman, halol odamlarmiz. Otangiz Yoqub hali tirikmi? Tirik, hojam. O'g'illari nechta? 11 ta, hojam. 11 ta. Men faqat 10 tengizni ko'ryapman. Kichik inimiz Benyamin hali yosh, bunday uzoq safarga dosh bera olmaydi.
Sizlerge yegulik sataman. Bu yegulik halkingizni vaqtincha ochlikdan asraydi. Yana Misrga qaytib kelishingiz kerak. Qaytayotganingizda halol ekanligingizni isbotlash uchun ukangizni ham olib kelasiz. Sen. İsming nima? Shimon hojam. Olib ketinglar. Uni garov sifatida olib qolaman. Ukangiz bilan qaytib kelmasangiz, u o'ladi. Nima qilyapsan? Yeyishga ovqatimiz qolmadi. Un olib non yopishimiz kerak. Hali yo'limiz uzoq, toliqib qolmaylik. Ruben. Axir bu don uchun to'lagan pulimiz-ku. Kimdir adashib sob qo'ygan ko'rinadi. Unday emas. O'sha misrlik sizlarni o'g'irga chiqarish uchun ataylab shunday qilgan. Bu tuzoq. Men Benjaminni yubormayman. Axir ota. Jim bo'l. Meni yubormasangiz akam Shimonni o'ldirishadi. Agar yuborsam, misrlik seni xor qiladi. Sendan judo bo'lganimga chiday olmay, g'am anduqda g'urga kiraman. Akalarim shundoq ham meni yomon ko'rishadi, chunki meni ulardan ortiq ko'rasiz. Agar qolsam, battar ularning qahriga uchrayman. Menga ruxsat berishingiz kerak. Kerak. Hojam. Dasturxon amr etganingizdek noz ne'matlar ila to'ldirildi. Mehmonlar istar istamas tanovul qilishmoqda. Igicha bundan mustasno. Shumi? Ha, bu Benjamin hojan. Sezdim, akalarga o'xshaydi. Meni aldamabsizlar. O'tgan gal kelganimizda bir xatolik yuz beribdi. Ha, xabarim bor. Xatolik bo'lgan. Sen meni qadahimdan ichyapsan, Benjamin. Juda ajoyib ekan hojam. Bunaqasini hech ham ko'rmaganman. Uni menga Fir'avonning o'zi hadiya etgan. Sizlar diyonatli ekansizlar. Endi xohlaganingizcha don olib bemalol yurtingizga ketaveringlar. Ruben, o'tir. Qornim to'q. Qani olinglar. Olinglar. Birodarlarim, Shimon, Shimon. Hali shumi, hojamni yaxshiligiga minnatdorchiligingiz. Qadaqni o'g'irlabsiz-ku. Hojam, otamni xudovandi haqqi ont ichaman, uni biz omadik. Sizlar olmagandirsizlar balki. Lekin yigitchi uchun kafolat bera olasizmi?
Ula eğer men olmadım, babası kim ağırlagan? Belki men adamlarımdır. Ya men mi? Kim? Hammas Ravshan. Sizler harit kılgen yegulliklerinizini alıp vatanlarınızı kayta veriyorlar. Yigitçe menge kul bolup kaladı. Yok hocam. Hocam yol boraman. Koy yubarın günü. O'rniga meni olib qoling. Otam bu judolikka chidolmaydi. Shunda ham bir o'g'lidan ayrilgan Yusuf degan. Qanday qilib? Sahroda uni yovvoyi hayvonlar yeb ketgan. Otam juda qattiq istirob chekkandi bundan. Endi Benyaminni dog'iga chidolmaydi. Otam dunyodagi eng yaxshi odam, donishmand, muruvvatpesha. Bizlerin holi qoldiring. Sen yolg'onchisan. Uken Yusuf olmagan. Sen ve ukalaring uni qul qilib sotgansizlar. Mana vasiqasi. Bu sening sotqinliging haqida guvohnoma. Men bu hujjatni qayerdan oldim? Ayta olmaysan, ha? Ruben. Shimon. Men Yusufman. Ukangizman. Onamning ismi Rohila edi. Otam Yoqubning amakim Esov bilan yarashishiga Xudovandning o'zi madad bergandi. Gapim to'g'rimi, Ruben? Yusuf bo'lmasam bularni qayoqdan bilardim. Yo'q. Qo'rqma. Sizlarga ziyon zahmat yetkazmayman. Bilaman, ayb Benyaminda emas. Qadaqni uni qopiga odamlarim solib qo'ygandi. Hech qo'rqmanglar. Mana, ko'ryapsizlarmi? Men kechirdim. Kechirdim sizlarni. Bizni qanday kechira olasan? Bu Xudoning inoyati. Kezi kelganda otamning xalqini ocharchilikdan asrab qolmog'im uchun meni Xudo olib keldi bu yerga. Shimon. Ruben. Bo'ldi. Hammasi yaxshi. Yahuda. Sizlar otamning oldiga borib, o'g'li Yusufning tirik ekanligini aytinglar. Yana aytingki, otam o'z xalqini Misrga boshlab kelib, shu yerda yashasin. Benyamin. Ota. Yusuf. Oğlum. Oğul günahım. En ezazlığım. Erkem benim. Ota. Sizler şu yerde kalıp, meniki de yaşaysızlar.
katta baban İbrahim'nin asasını senge topşuraman. Ota, akeler. Keyinchalik Yusuf, uning akalari va ukasi, u avloddagi barcha odamlar dunyodan o'tishdi. Hokimiyat tepasiga yangi fir'avn keldi. U Yusufni bilmas edi. Chiqish birinchi bob. Shohim, yaqinda bu ibroniylar bizning xalqimizdan da ko'payib ketishadi. Urush ochsalar bizni yengishlari mumkin. Nima qilay? Ularni azoblayapman, chidashyapti. Oltinlarni tortib olyapman, yanada boyib ketishyapti. Och qoldirsam turkun bo'lishyapti. Har qaysi oiladan yangi tug'ilgan chaqaloqni tortib olib o'ldirish kerak. Ularni faqat shu yo'l bilan qiyratish mumkin. Shunday qilinsin. Men ismim Amram. Bu xotinim Yahaveda. O'g'lim Aron. Qizim Maryam. Yana bitta o'g'ling qayerda? Xudo boshqa o'g'il bermagan bizga. Shunaqa-da. Aytishlaricha xotining homiladori bo'lgan ekan u. Bo'shangan ko'rinadi. Demak, bola tug'ilgan. O'g'il. Yo'q. Odamlar yolg'on gapirishibdi-da. Odamlar unday deyish olmaydi. Çünkü bu yolg'iz o'g'lim. Hali yana qaytib kelishadi. Bir ilojini qilish kerak. Bitta yarim talba tog'izdan gullab qo'yadi. Voy, chaqaloq. Qayerdan kelib qoldi? Sohilga olib bor. Bola, uni otangizning sarbozlarga olib borishimiz kerak ekan. Bizga chaqaloqlar haqida xabar qilish buyurilgan. Buncha yoqimtoya. Qo'limga olganim zahoti yig'idan to'xtadi. Men uni olib qolaman. Fir'avnning farmonichi. Men Fir'avnning qiziman, unga itoat etmasligiman mumkin. Bekam chaqaloqni qanday boqmoqchilar? Uni emizadigan eniga topaman. Bekam, kimsan?
Bu yerga kelishga qanday hadding sig'di hoy qiz? Begonalarga man etilgan. Men chaqaloqqa enagalik qila oladigan ayolni bilaman. U ham Ibroniy. Rozi bo'larmikin? Rozi bo'ladi bekam. Yaxshi, men unga haq to'lab o'z himoyamga olaman. Bekam juda mehribonlar. Lekin shartim bor. Bola katta bo'lganida uni saroyga boshlab kelasan. U saroyda qolib menga o'g'il bo'ladi. Shu shart bilan o'sha ayol chaqaloqni emizishga rozi bo'larmikin? Rozi bo'ladi bekam. Kelishdik. Men unga Musa deb ism qo'yaman. Zero uni suvdan oldim. Bundan ko'ra o'lgani yaxshi edi. Ota. Qayoqlarda yuruding, Maryam. Hech nima bilmay ketib qopsan. Xavotir olib jinni bo'lib yozdim. Jonginam, sen juda oq ko'ngil. Mehribonsan. O'g'limizni berib olayotganimizda yuraging bu judolikka chidolmay tars yorilib ketishi mumkin. Siz bag'ri keng odamsiz, er. Har kuni ibodat qilasiz, Xudoga sig'inasiz, u illo uni bilmaysiz. Men buni taqdir deb hisoblayman. Bu taqdir seni tashvishga ham ko'mib tashlaydi. Qarang bekam. Bekam, Musa degan bola keldi. Voy, qanday chiroyli bola-ya. Bilasanmi Musa, endi saroyda yashaysan, meni o'g'lim yo'q, menga o'g'il bo'lasan. Seni xuddi tuqqan onangdek sevib parvarish qilaman. Xo'pmi? Musa, onangni huzuriga ketyapsanmi? Ha, shohim. Mayli, bora qol. Xo'p bo'ladi, shohim. Balla. Bemisil o'xshashlik. Hali bunaqasi bo'lmagan, shohim. Vaqt o'tishi bilan yomg'ir shamollar ta'sir qilmasmikin? Bu haykal uchun eng chidamli toshlar tanlab olindi, shohim. U 1000 yil tura oladimi? 10000 yil turadi, shohim. Firavonning odamlarga qilayotgan gapirstamini ko'rib, kechida olmayapman. Ular mening xalqim-ku, mening xalqim. Yo'q. Siz meni o'z o'g'lingizdek e'zozladingiz, ona. Lekin men Ibroniy bo'lib tug'ilganimni, Ibroniy akam va opam borligini qanday unutay? Tur o'rningdan. Tezroq. O'libdi. Nima gap? Ishboshini o'ldirishdi, shohim. Kim o'ldirdi? Musa. Sen o'ldirdingmi? Men faqat adabini berib qo'ymoqchi edim, shohim. Adabini? Nima, Misrlikni Ibroniychalik ham qadri qolmabdimi? Bu qilmishi uchun uni jazolash kerak, shohim. Musa unga ko'rsatilgan iltifotu yuksak mavqeydan shishib ketdi. Lekin qonun undan ustun turadi. Qonun bo'yicha u qotil, shohim. Ha ha. Qo'lga olinsin. Qo'lga olinglar darhol. Qo'yinglar. Thank you.
Darhol bu yerden qotir qo'ylaringni haydaylar. Yoqsa ichgan suvlari evaziga hammasini tortib olamiz. Otam qo'ylarni sug'orishimizga ruxsat bergani uchun xo'jangizga haq to'lagan. To'g'ri, to'lagan, lekin kam to'lagan. Tushunarlidir. Xo'jangiz qancha haq so'ragan bo'lsa shuncha to'lagan. Otam ko'proq ham to'lashi mumkin, lekin buni xo'jangiz ikkovi hal qiladi. Bu yerdan ketinglar dedim. Aks qoldan nafaqat qo'ylaringizni tortib olamiz. Mana u do'stim boshqacha go'shni yaxshi ko'radi. U juda zabardast yigit. Men uni ushlab tura olmayman. Qanchalik zabardast? Shunchalikmi? Otanga aytib qo'y. Hojam suv haqini oshirdi. Biz sizdan behad minnatdormiz, janob. Isming nima? Sephora. Sephora. Safarga chiqqaningizga ko'p bo'ldimi? Juda ko'p bo'ldi. Boradigan yeringiz uzoqmi? O'zim ham bilmagandim. Shu topgacha. Bir vaqtlar bu ablah oyog'im ostida emaklab yurardi. U paytda men Madiyam yerining hazrati buzrugi edim. Qavmlarning hayot muammosi mening izmimda edi. Haligi toshni aytaman. U faqat ko'zboyloqchilik, to'g'rimi? Kuchlilik belgisi emas, ha? Ha. Har qadamda nayrang. Lekin sendan minnatdorman. Men qizlarimni jonimdan ortiq ko'raman. Butun boyligim shular. Menga boshqa boylik kerak emas. Bu to'g'ri, otam juda boy bo'lganlar. Men muhtasham uyimizni, otam xizmat qilgan ibodatxonani, sanamlarni, yana qimmatbaho toshlar va tilla buyumlarni ihson qilib keluvchi qavmlarni eslayman. Otang bardan voz kechdimi? Nega? Otam onamning o'limidan keyin shu qarorga keldi. U sig'inib kelgan sanamlarning bari soxta ekanligini tushundi. Ularni hech nimaga qodir emasligini ko'rdi. Otang to'g'ri qilgan. Hamma sanamlar soxta. Lekin chinakam xudo bor, Sephora. Va ajab. Barcha buyumlar o'z muntazam sirasiga ega taqsir. O'sha sira qayerdan kelib chiqqan? Xudodan. Butun borliqni yaratgan bemisil qudrat sohibi, o'sha xudo haqida odamzod nimalarni bilishi mumkin? Hech nimani. Baxtli bo'laman degan aqli raso odam ayol muhabbatidan, oila iqbolidan bahraman bo'lmog'i kerak. Albatta, had hududsiz kengliklardan ham. Thank you.
Musa. Labbay janobim. Men ajdodlaring İbrahim, İshoq va Yaqublarning xudosiman. Xalqimning qay azoblarga dosh berayotganini ko'rdim, uning faryodini eshitdim. Uni bu zamindan olib chiqib ketib, daryolardan sut va bol oquvchi o'lkaga boshlab boraman. Men seni Misr fir'avni huzuriga yo'llayman. Borib xalqimni Misrdan olib chiqib ket. Kim bo'libmanki, bu ilohiy amalni bajaray. Men sen bilan bo'laman. İsrail xalqi oldiga borib, meni ajdodlaringiz xudosi yubordi desam, bu xudoning ismi nima deb so'raydilar-ku. Nima deb javob qilaman? Men barhaqman. Gapimga ishonishmasa-chi? Xudo senga ayon bo'lmagan deysa-chi? Unda nima qilaman? Qo'lingdagi tayoqni yerga tashla. Endi ilonning dumidan ushlab ol. Shunday qilsang, odamlar senga ishonishadi. Men gapga nolaman. Hech qachon fasohatli nutq so'zlamaganman. Men sen bilan bo'laman. Gapirganingda og'zingga fasohatli so'zlar solib qo'yaman. Yo xudovandim. O'tinaman, boshqa odamni yubor. Senga yordamchi qilib akang Aronni yuboraman. Seni o'rningga u gapiradi. Bu xavfli emas, ota. Avvalgi fir'avn o'lgan. Meni Nil daryosidan tutib olib, onalik qilgan o'sha malika ham o'libdi. Men borishim kerak. Kerak. Mayli bor. Musa. Aron. Aka. Bu aso İbrahimniki. Mendan xalqingizni qo'yib yuborishimni so'rayapsiz. Buni Xudo amr etganmish. Uni juda qudratli deyapsiz. Menga uning qudratini isbotlovchi karomatni ko'rsatingchi. Asoni olib yerga tashla. Thank you.
Bu oddiy ko'z boyloqchilik shohim. Chapdaslik. U ilonga vino ichirib qo'lga o'rgatgan. Qarang shohim. Sehrgar hammani ko'zini chalg'itib, chap qo'li bilan harakat qiladi. Marhamat, shohim. Sizlar aldoqchilarsiz. Xudoyingiz hech qanday kuchga ega emas. Men iltimoslaringizni rad etaman. O'zing ham xalqing ham bu sarkashliging achchiq azobini tortasanlar. Butun Misr boshiga dahshatli o'lat yog'iladi. Og'ir dardlarga mubtalo bo'ladi yurting. Qaraylar. Xudoning mo'jizasi. Sizlar xudoning qarg'ishiga uchraysizlar. Yana bir sehru jodumi Muso? Asoni olib suvga tekkiz. Qarang shohim. Qon emas bu. Bor yo'g'i mayda qizil qum. Xalqimning o'z xudosiga sig'inishi uchun bu yerdan ketishiga ruxsat bermasang, Xudoyim sen bilan xalqingni pashshalar galasiga talatadi. Bunga nima deysan? Oldin Egin yilining suvi qonga aylandi. Keyin baqalar hujumi boshlandi. Bu avvalgisining oqibati. Keyin bitlab ketdik, pashshaga talandik. Bizni xudolar qudratliroq. Sen haliyam xalqimga qarshimisan? Haliyam uni qo'yib yubormaysanmi? Bor yo'g'i oy tutilishi, oyga quyoshning soyasi tushgan. Bir soatdan keyin u yana ko'rinadi. Bizga nima javob qilasan, shoh? Men xalqingni ozod qilmayman. Hech qachon ozod qilmayman. Unda xudovandimning kalomini eshit. Men ertaga butun Misrni kezib chiqqim. Bu zamindagi jamiki to'ng'ish farzandlar, ha u hayvon bolasi bo'lsin, xoh dalada bug'day yanchayotgan cho'rining bolasi bo'lsin, hammasi o'ladi, hattoki Fir'avnning to'ng'ichi ham. Ey Misr hukmdorlari, eshiting. Ilgari hech qachon bo'lmagan va bundan keyin ham hech vaqt bo'lmaydigan eng mash'um dod faryod butun Misrni boshga ko'taradi.
Kun botganda bir tutamdan sop giyohini olib, qo'zicha qoniga botiringlar-da, uni eshiklaringizni to'sini va yondoriga surib qo'ying. Berkinsangiz ham, baribir xudoning qahridan qochib qutula olmaysizlar. Firavun, oğlun oldu. Geçsin hamması. Oğlayan tavonuna geçsin. Ularını azat kılaman. Shohim ularni orqasidan quvib borib, bitta qo'ymay qirib tashlash kerak. Men buni qila olmayman. Qila olasiz. Ular sahrodan o'tib dengiz bo'yiga borishadi. Dengiz bo'yiga? Ha, u ahmoqlar qopqonga tushganini bilishmayapti. Ularning xudosi bilan qanday davlasha olaman? Ular qudratli lashkarlarimiz zarbasiga dosh bera olmaydi. Begunoh go'daklarimizning to'kilgan qoni bizni qasos olishga undamoqda. Barini o'ldiring, shohim. O'ldiring. Thank you.
Musa. Ular ko'p mahasse. Mor malakti. Darsga qaytib o'sha yerda jang qilishimiz kerak. Yagona imkoniyatimiz shu. Agar dengizga siqib kelsalar halok bo'lamiz. Misr xudolari ham qudratli. Juda qudratli. Ularning dahshatli g'azabi bizlarni mahv etishi mumkin. Fir'avn marhamatli zot. U bizni kechiradi va bizlar uyimizga qaytamiz. Yuringlar men bilan. Quloq solmanglar unga. Yakka xudoga ishoninglar. Men bilan qol Aron. Xudo bizga vazifa topshirgan. To'xtanglar, bunday qilmanglar. Ularning xudosi bizni jazolamoqda. Biz o'z xudolarimizga ishonishimiz kerak. Ular bizni himoya qilganlar. Yuringlar. Olg'a yuringlar. Tezroq yurishimiz kerak, yo'qsa nobud bo'lamiz. Qo'rqmang, ona. Bu xudoning karomati. Eshityapsizmi? Ha. Ha.
tezra yürüyler. Ana. Ana. Kaytın. Farman verin şahım. Ularga yetib olishsin. Qasos. Qasos olishimiz kerak. Amr eting, ularni qirishsin. Tezroq yuringlar. Ha. Hammasini qirishsin. Qirishsin. Tezroq qirg'oqqa chiqib olinglar. Ona, atrofingizda o'kinch va mushkulotdan o'zga hech nima qolmagan chog'da ham Xudoga ishonchingizni yo'qotmagandingiz. Bo'linglar. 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 Sohilga chiqib olinglar. Musa, Mısırlıklar yakın kep kalıştı. Ha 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 ha
Mısır'da ko'rsatgan mucizelerini eşittim. Bunun avazası Madiyam'a ham yetib ketdi de. Dünyanın çekesi ham. Bu fakat ko'z boylaqchilik, shunday demaganmidingiz? Yodimda yo'q. Rostdanmi? Bizlar joriy qilgan qonunlarning bari ma'nisiz, tutruqsiz. Ular tez unut bo'lib ketadi. Xudodan o'zga. Xudodan? Ha. Xudodan nozil bo'lgan qonunlar ular boqiydirlar. Men borishim kerak. Lekin hech kim toqqa yaqin yo'lamasin. Hech kim. Qo'rqma. Bir narsadan qo'rqaman. Yonimda bo'lmasligingdan. O'zim borib aytaman. Nima demoqchisan? Qani Musa? Nega shu paytgacha qaytib kelmadi? U albatta keladi. Xudosi uni tark etdi. U esa bizni tashlab ketdi. Yo'q. Endi Misr xudolari bizdan o'ch oladilar. Sizlar noshukursizlar. Xudo dengizni ikkiga ajratib, bizga yo'l ochdi. Chanqog'ingizni qondirish uchun toshloq dashtda buloq ko'zini ochdi. Yana ochlikdan o'lmasligingiz uchun osmondan manna unini yog'dirdi. Yana qanday dalil kerak sizlarga? Muso qani? Qayoqda u? Javobi yo'q. Ular gung. Bizlar sanam yasashimiz va Misr xudolariga sig'inishimiz kerak. Bo'lmasa qirilib ketamiz. Yo'q. Shoshmanglar. Yo'q, gapimni eshitinglar. Sabr qil. Sanam yasash uchun oltinni qayerdan olmoqchisizlar? Odamlardan. Yig'ganlaringda yana kelinglar. Doğru qilmayapsiz. Odamlar o'lganlarida ham oltinlarini bermaydilar. Men esa fursatdan foydalanaman. Ularni to'xtatish kerak. To'xtating ularni.
Bu Xudoning ahkomlari. Sizlar rad etgan Xudoning. Yo Tangrim, bu juda qaysar xalq. Vale sendan astoydil iltijo qilaman. Qilgan nojo'ya ishlarimiz va gunohlarimiz uchun bizlarni kechir. Men o'g'itlaringni qabul qilishga tayyorman. Yo marhamatli Tangrim, lutfinga noil bo'lgan ersam iltijo qilaman. Rahmatingni xalqimdan ham dariq tutma. Hamma gunohlar uchun ularni emas, meni jazola. O'zing noil qilgan ahkomlarga ko'ra. Xudoning ahkomlari butirur. Mendan o'zga hech qanday xudolarga sajda qilmang. O'zingiz uchun sanamlar yasab, ularga sig'inmang va amal qilmang. Xudoyingizni nomini bo'lar bo'lmasga tilga olmang. Shanba kuniga amal qiling va uni qadrlang. 6 kun ishlang. 7-chi kunni Parvardigoringizga bag'ishlang. Xudoyingiz sizga ato etgan mamlakatda uzoq umr kechirmoq uchun o'z otangiz va onangizni izzat qiling. Qotillik qilmang, zino qilmang, o'g'irlik qilmang. Yaqin kishingizga tuhmat qilmang. O'zganiki bo'lgan xotinni ham, taronlarni ham, eshaklarni ham hech nimani o'zlashtirib olmoqni o'ylamang. Hech nimani. Eshitdingizmi? Ushbu ahkomlarga umrbod amal qiling. Aytchi, nechun biz 40 yil sahroda sarson bo'lib yurdik? Negaki xalq Xudovandga qarshi bosh ko'tardi. Ha. Zero xalq gunoh qilib qo'ygandi. Men ham gunohkorman. Parvardigor, madiyamdaligimda yonayotgan buta ichida turib, men bilan gaplashganida, men ham ishtiboh qilgan edim. Shu tufayli u hozir sizni jazolamoqdami? Ha. Bu adolatli jazo. Men uni tan olaman. Bundan buyog'iga sizlar bilan bora olmayman. Unda kim rahnamo bo'ladi bizga? Yo'q. Men bunga loyiq emasman. Bu Xudoning irodasi. Film Cinema Market kompaniyasida dublyaj qilindi. Tarjimon Qodir Mirmuhamedov. Dublyajda artistlardan Fayzulla Ahmedov, Farziddin Fayyozov, Farhod Aminov, Sanjar Sadullayev, Oybarchin Bakirova ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Komil Tursunboyev.
ovoz rejissyori Rahimjon Adashov. Muharrir Marhabo Nasriddinova. Film tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.